Biz nimani bilmaymiz? Ko'ramizmi? Nimalarni bilmayapmiz, his qilmayapmiz? Qanaqa o'zgarishlar bor atrofimizda, energiya поля mizda? Смерть. Bundan qo'rqmanglar. Bu karta как обнуление, bir etapni tugaganini bildiradi. Рыцарь жезлов. Правосудие, суд. Ay, holatimiz. Taqdir to'xtatib qo'ydi sizni hozir. Bir balodan asradi. Ko'ramiz, nimani bilmayapmiz, nimani sezmayapmiz. Qanday voqealar bo'lmoqda orqamizda, oldimizda, atroflarimizda, biz ko'rmayapmiz. Конечно, bu holatda, osilib yotgan holatda hech nimani ko'rmaymiz. Мир. Карта Мир. Четверка пентаклей. Перестройка. Деньги идут огромные. Любовь идет. Звезда. Ну вот. Свадьба. Рыцарь мечей. Туз кубков. Boshqa karta tortmayman. Kartalarni ko'rsataman sizlarga deydi. Mana. Ko'rasizlar. Так, tushuntiraman. Birinchi tushgan karta Мир. Sizni atrofingizda уже позитивный voqealar yaqinlashgan, yaqinlashyapti. Orzular ushlalishi, hayotingizni bir etap tugab, ikkinchi etap boshlanishi, sizga katta pullar, mana katta pullar, muhabbat, orzular ushalishi. Siz yulduzsiz, kimningdir yulduzisiz, Рыцарь yaqinlashyapti sizga. To'y, turmushga chiqasiz yaqinda. Туз кубков, вот рыцарь мечей. Qayerga qo'yay buni? Я в шоке. Kim bu raskladni topsa, yozib ketinglar. Orzular ushalishi kutmoqda. Внезапные события, внезапные предложения. Sizni orzungiz bo'yicha bo'ladi hammasi. Ishmi, proyektmi, turmush qurishmi, qanday orzuyingiz bo'lsa, hammasi ushaladi. Mana topganlar yozib ketinglar. Oilasi yo'qlar uchun turmush. И juda ham tez. Bu jarayonlar hammasi уже boshlandi. Qabul qilinglar, tabriklayman.